O'zbekiston Milliy antidoping agentligi tomonidan qonunchilik va antidoping yangiliklari yuzasidan seminarlar muntazam tashkil etib kelinmoqda. Bu safargi o'quv trening suzish bo'yicha terma jamoamiz a'zolari uchun uyushtirildi. O'zbekiston Milliy antidoping agentligi tomonidan O'zbekiston Aquatics Federatsiyasi sportchilari uchun tashkil etilgan seminarda iqtidorli va yosh suzuvchilar faol ishtirok etishdi. Ushbu tadbir sportchilarning huquqiy va ma'naviy bilimlarini oshirish, ularni xalqaro antidoping talablari bilan yaqindan tanishtirish maqsadida o'tkazildi. O'znada mutaxassislari yuqori jismoniy tayyorgarlik, tezlik, chidamlilik hamda kuchli iroda talab etadigan suv sporti turlari vakillarini amaldagi qonunchilik normalari, shuningdek antidoping sohasida amalga oshirilayotgan yangiliklar va xalqaro talablar bilan tanishtirdilar. Seminar davomida sportchilarga doping vositalarining inson salomatligiga salbiy ta'siri, ularning sportdagi adolatli raqobatga putur yetkazishi hamda bunday holatlar uchun belgilangan javobgarlik choralari haqida ham ma'lumotlar berildi. Ushbu seminarlarda yangi tahrirdagi jismoniy tarbiya sport to'g'risidagi qonuni hamda Butunjahon antidoping kodeksini yangi tahrirdagi kodeksga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida sportchilarni, trenerlar, shifokorlarga batafsil ma'lumotlar berilyapti. Bundan tashqari barcha hududlarda Olimpiya, Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari va yakkakurash sport turlari bo'yicha sport maktablarida antidoping ta'limoti bo'yicha o'quv seminarlar, treninglar o'tkazilyapti. Ushbu treninglarda ta'lim UzNaduz platformasidan to'g'ri foydalanish va mana qoidabuzarliklarni oldini olishga asosiy urg'u qaratilyapti. Seminar davomida jismoniy tarbiya va sport to'g'risidagi qonuniy mazmun mohiyati, sportchilarning huquq va majburiyatlari, shuningdek Butunjahon antidoping kodeksiga kiritilgan so'nggi o'zgarishlar va yangilanishlar haqida batafsil tushuntirishlar berildi. Mutaxassislar tomonidan doping nazorati jarayonlari, taqiqlangan moddalar ro'yxati va sportchilar tomonidan dori vositalaridan foydalanishda ehtiyotkorlik choralari haqida ham atroflicha ma'lumotlarni taqdim etishdi. Tadbir jarayonida suv sporti turlari bilan shug'ullanuvchi sportchilar uchun halol raqobat tamoyillariga amal qilishning ahamiyati alohida ta'kidlandi. Mutaxassislar yosh sportchilar orasida dopingga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va har bir sportchining shaxsiy mas'uliyatini oshirish muhim ekanini qayd etdilar. Poytaxtimizdagi Jar